Assalomu alaykum quli gulu ayrimlari hunarmand aziz jigaru qarindosh yurtdoshlarim. Mana yana bugun siz bilan mening internet orqali ko'rishimizning Alloh taolo Xudoyimiz nasib ro'z aylandi. Mendan katta va kichik aka-ukalarim, men hozir tushuntirmasdan oldin sizlarning ayrimlaringizga aytmoqchiman. Men yasalgan samodelka anjomlarim sizlarning like podpiskangiz uchun emas. Xohlasangiz like podpiska bosing, xohlamasangiz bosmang. Men shunchaki yasalgan narsamning sizga ko'rsatishga qiziqaman. Bilgan narsamning sizlarga tushuntirishni xohlayman. Qarang do'stlarim, bu stanok taxta yog'och kesadigan narsa, ya'ni arra. Buning harakatga soladigan narsa qaysi traktorlarga, val atborniy mexanichskiy, ya'ni qisqa qilib aytganda vom. Qaysi traktor orqasiga zavod vom qo'yilgan bo'lsa, bemalol qo'shib ishlatsangiz bo'ladi. Qarang, qaysi texnikalarga qo'shsangiz bo'ladi. Traktor 28, traktor T40, traktor Magnum, 75 dizel, Belarus va hozirgi paytga chiqqan mini traktorlarga ham qo'shsangiz bo'ladi. Yigitlar, aslida bu narsaning mening dadam 1992-yil o'zimiz qishlog'imizga va boshqa qo'shni qishloqlarga yo'qligi uchun yasab ishlatib yurgan dadam. O'sha vaqtga bitta katta o'rtaga disk qo'ygan xolos. Men esa 2026-yil 2-3 oy orasiga buning restavratsiya qilib chiqdim. Undan keyin boshimni qotirib o'zimga kerakli narsalarni qo'yib chiqdim. Endi e'tibor bering. Katta arra katta yog'ochni kesish uchun, kichkina arra yuqa taxta kesish uchun va ingichka rekalarni kesish uchun. Mana bu esa charx. Xohlasangiz bolta charxlaysiz, xohlasangiz pichoq charxlaysiz. Nimani xohlasangiz charxlaysiz. Endi u tomoniga e'tibor bering. Tok chiqaradigan generator 1000 watt 12 volt tok chiqarib beradi. Xohlasangiz arraning ishlatadigan vaqtga akkumulyator zaryadkaga qo'yasiz. Xohlasangiz kechqurun arra ishlatadigan vaqtga yorug'lik kerak bo'ladi. Bularning ishlatadigan usuli qanday? Agar katta arra kerak bo'lsa, kichkina arraning sepning zamoqidan chiqaramiz. Agar kichkina arra kerak bo'lsa, katta arraning remintidan xalastoy qilamiz. Xullas, qaysi bizga kerak bo'ladi, o'shalarning sep remint bilan ishga solamiz. Ishlatadigan vaqtga hammasi ishlamaydi, keraklisi ishlaydi. Agar katta kichik disklarning almashtirish yoki olib charxlash kerak bo'lsa, bemalol bir o'ziz mana bu qalin metalning mashina kapotiday ko'tarib qo'yasiz. Keyin bemalol xohlasangiz remont qilasiz, xohlasangiz disklarning almashtirasiz. Aziz vatandoshlarim, sizlarga ko'rsatgan narsalarim shulardan iborat. Mening videoga ko'rib turayotgan ro'zg'orim, bola chaqam, ota-onam deb boshqa uzoq yurtlarga ishlab yurgan akajonlarim, ukajonlarim, sizlarni ham Xudo panohiga asrasin. Va mening ishlaringga omad deb so'raganlarni ham hamma vaqt sizlarni ham ishlaringizga omad. Sog' salomat bo'linglar. Hayot berdi turfa sinovlar, do'st bo'lmadi ba'zi birovlar. Sochingizga tushib qirovlar, sizdan zo'ri yo'q ekan dadam. Sochingizga tushib qirovlar, sizdan zo'ri yo'q ekan
Yo'qchilikda sinmagan dadam, farzandlarin o'ylagan dadam. Keling bitta bag'rimga bosay, sizdan zo'ri yo'q ekan dadam. Sizdan zo'ri yo'q ekan dadam. Yo'qchilikda sinmagan dadam, farzandlarin o'ylagan odam. Sizdan zo'ri yo'q ekan dadam.